Assalomu alaykum qadrli do'stlar, barchangizga sog'lik, salomatlik tilagan holda eng so'nggi sport yangiliklari bilan yaqin daqiqalar ichida dastlab Italiya Kubogiga Shomurodov o'yin taqdirini o'zgartirib yuborgan bahsda Genova g'alaba qozondi. Rossiya chempionatining navbatdagi tur bahslari 1 daqiqalik sukut bilan boshlanadi. Villash Boash 10-chi raqamni muomaladan chiqarishni taklif qildi. Genova bosh murabbiyi Rolando Marin Eldor o'yinga tembera oldi. Bundan xursandman. Vidal hakamga nima degani ma'lum bo'ldi. Sergio Ramos Manchester Unitedga o'tsa, bu uning o'zi uchun yaxshi bo'lardi. Italiya Kubogiga Genovaning navbatdagi raqibi Juventus. Onam meni eng zo'ri deb o'ylaydi. Men esa onamga qarshi chiqa olmayman. Maradonaning eng mashhur iqtiboslari. Italiya Kubogiga Shomurodov o'yin taqdirini o'zgartirib yuborgan bahsda Genova g'alaba qozondi. Italiya Kubogiga 1-16 bosqichidan o'rin olgan Sampdoria Genova o'rtasidagi bahs o'z yakuniga yetdi. Bahsda Genova mehmonda 1-3 hisobidagi g'alabani tantana qildi va 1-8 finalga yo'llanma oldi. Uchrashuvni hamyurtimiz Eldor Shomurodov asosiy tarkibda boshladi va 85-chi daqiqada almashtirildi. E'tiborga molik jihati shundaki, hamyurtimizning bu galga chiqishi oldingilaridan anchalik omadli keldi. Futbolchi o'z nomiga bitta assist yozdirib qo'ygandan tashqari o'yindagi o'zining ajoyib harakatlari bilan ajralib turdi. Eldor va Genovaga keyingi o'yinlarda omad va zafarlar tilab qolamiz. Rossiya chempionatining navbatdagi tur bahslari 1 daqiqalik sukut bilan boshlanadi. 25 noyabr kuni jahon futbol afsonasi Diego Armando Maradona 60 yoshida hayotdan ko'z yumdi. Shu tufayli RPL va MFLning navbatdagi tur bahslari 1 daqiqalik sukut bilan boshlanadigan bo'ldi. Premyer Liga 16-chi turi 28 va 29 noyabrga belgilangan. Milliy futbol ligasining 25-chi turi esa 29 noyabrda start oladi. Avvalroq Chempionlar Ligasi doirasida bo'lib o'tgan uchrashuvlarda ham Maradona xotirasi yodga olingandi. Villash Boash 10-chi raqamni muomaladan chiqarishni taklif qildi. Marsel ustozi Andrea Villash Boash argentinalik afsona Diego Armando Maradonaning vafot etganiga munosabat bildirdi. Og'ir judolik va mudhish xabar. FIFAga barcha musobaqalardagi jamoalar 10-chi raqamni muomaladan chiqarishni taklif etaman. Bu Maradonani sharaflashning eng yaxshi usuli. Diegoning o'limi esa butun futbol olami uchun katta yo'qotishdir, deydi portugaliyalik mutaxassis. Ma'lumot o'rnida Maradonaning sobiq jamoasi Napoli ko'pdan buyon 10-chi raqamdan foydalanmaydi. Maradona neapolliklar sharafini 1984-91 yillarda himoya qilgan va UEFA Kubogida zafar quchib Scudetto'ni qo'lga kiritgan. Genova bosh murabbiyi Rolando Marin Eldor o'yinga tembera oldi. Bundan xursandman. Genova matbuot xizmati bosh murabbiy Rolando Marinning Italiya Kubogi doirasida Sampdoria ustidan qozonilgan g'alabadan keyingi fikrlarini ma'lum qildi. G'alaba juda yoqimli bo'ldi, chunki og'ir damlarni boshimizdan o'tkazyapmiz. Yakshanba kungi o'yindan keyin aytganimizdek, biz ikkinchi davra uchun ilk tamal toshini qo'yishni boshladik. Bugun ancha vaqtdan buyon o'ynamagan Eldorni ham tarkibga qaytardik. U o'yinga temp bag'ishlay oldi. Bundan mamnunman. U asta-sekinlik bilan o'sib bormoqda. Biz Eldorni ikkinchi davraga yaxshilab tayyorlashimiz lozim. Chunki ikkinchi davradan bizda umuman boshqa rejalar asosida o'yinni tashkillashtiramiz. O'ylaymanki, futbolchilar bu borada muxlislarga o'ziga xos signal bera olishdi. Vidal hakamga nima degani ma'lum bo'ldi. Inter yarim himoyachisi Arturo Vidal Realga qarshi o'yin vaqtida qizil kartochkaga munosib ko'rilgandi. Chililik futbolchi bosh hakam bilan bahslashgani uchun avvaliga sariq, 10 soniyadan keyin qizil kartochkaga loyiq ko'rildi. O'sha vaqtda Vidal bosh hakam Anthony Taylorga: "Ahmoq, vaziyatni varda ko'rsang, ko'zing o'yilib tushadimi? Bir qop axlatsan" deganda. Futbol Italiya xabariga ko'ra 33 yoshli Vidal klub tomonidan jarimaga tortiladi, biroq summa aniq ko'rsatilmagan. Sergio Ramos Manchester Unitedga o'tsa, bu uning o'zi uchun yaxshi bo'lardi. Bulgariyalik sobiq forward Dmitriy Berbatov Real sardori Sergio Ramosga maslahat berdi. Ishonchim komilki, agar Ramos Manchester Unitedga o'tishni istasa, bu uning o'zi uchun ham yaxshi bo'lardi. U zo'r formada, hali ham jahon darajasidagi himoyachi hisoblanadi va fikrimcha yuqori saviyada o'ynashda davom etishni istaydi. 36 yoshli Thiago Silva APLga o'tish hech qachon kech emasligini isbotladi va hozircha Braziliyalikda barchasi ijobiy kechmoqda. Biroq men Ramosni Real o'yinchisi sifatida ko'rmoqdaman va klub u bilan kelishib oladi deb o'ylayman. Italiya Kubogiga Genovaning navbatdagi raqibi Juventus.
Kuni kecha Italiya Kubogi 4-chi bosqich doirasidagi uchrashuvlar o'z yakuniga yetdi. Unga ko'ra 1/16 final bosqichining barcha ishtirokchilari va juftliklari aniqlandi. Demak, Eldor Shomurodov harakat qilayotgan Genova jamoasi Juventusga qarshi o'ynaydigan bo'ldi. Juftliklar Atalanta Cagliari, Lazio Parma, Napoli Empoli, Roma Spezia, Inter Fiorentina, Milan Torino, Sassuolo Spal va Juventus Genova juftliklari. Ma'lumot uchun ushbu bosqich o'yinlari 13 yanvar kuni o'tkazilishi lozim. Onam meni eng zo'ri deb o'ylaydi. Men esa onamga qarshi chiqa olmayman. Maradonaning eng mashhur iqtiboslari. Afsonadan iqtiboslar. Robbim o'ziga yordam berganini qo'llaydi. Men tez-tez o'zimni xuddi Kakku uyasidan qochish filmidagi Jek Nikolsdek his qilaman. Odamlar Bekhamga o'xshagan yuzlab bolalar 3-chi dunyoning chang ko'chalaridagi maydonlarda koptok tepib yurganlarni hatto bilishmaydi ham. Men tak tomirim bilan argentinalikman. O'z vatanimda hayot bilan vidolashishimni xohlayman. Men siyosatchilardan shubhasiz ustunman. Ular omma odamlari, men esa mashhurman. O'g'ridan o'g'irlagan har qanday odam af etilishga loyiqdir. Agar ish oila shanini himoya qilishgacha yetib borsa, men Ben Laden kabi dunyodagi eng yomon insonga aylanaman. Odamlar qachon Maradona quvonch ishlab chiqaradigan mashina emasligini tushunib yetisharkina. Men xotinimga hech qachon xiyonat qilmaganman, ammo bunday holat ro'y berganda buni hech qachon tan olmagan bo'lardim. Qo'pol hazil, mana men nima uchun harakat qilaman? Men yoki Pele yaxshimi? Deya bahslashish mantiqsizlikdir. Baribir istalgan odam meni tanlaydi. Azizlar, koptokni yorishdan qo'rqmang. Mening ismim ko'pchilik o'ylaganchalik og'ir yuk emas. Onam meni eng zo'ri deb o'ylaydi. Men esa onamga qarshi chiqa olmayman. Hayotimdagi eng muhim voqea qizlarimning katta bo'lishini ko'ra olmaganman. Bunga narkotiklar sabab, shuning uchun o'zimni hech qachon kechira olmayman. Mening qonuniy tug'ilgan farzandlarim, Dalma va Janina, qolganlari esa mening pullarim va xatolarim mahsulidir. Qizlarim uchun qahramonman, menga shuning o'zi yetarli. Agar qizlarimning erlari ularni bir marta bo'lsa ham yig'latsa, ularning har biri bilan baxtsiz hodisa ro'y berishi aniq. Futbol lazzatlanish va shodxurramlik o'yini. O'yinchilar bu yerda stressni his etmasliklari kerak. Tushkunlik bu butun umrni ish stoli ustida o'tkazadiganlar uchun. Xudo menga yaxshi o'yin berdi. Mana nima uchun doim maydonga kirib kelayotganimda duo qilaman. Agar buni qilmasam, unga xiyonat qilgan bo'laman. Qachonlardir Fiorto, Buenos Aires yaqinidagi shaharcha. Uyimning tomida teshiklar shunchalik ko'p bo'lardiki, yomg'ir tashqaridan ko'ra ichkarida ko'proq yog'ardi. Men o'zimda bo'lgan barcha narsadan voz kechdim. Endi esa shunchaki oilaviy hayotdan rohatlanmoqchiman. Bizda esa hozircha shular qadrli do'stlar, sog' va salomat bo'ling, kanalimizni kuzatib borishda davom eting.